الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمت لي سيرة علم مخلص لرى منا بقنجة 28 أونلاين درسمز موضوع إسراء وميراج حادثة حقدا بولد إن شاء الله يسلسك أتكن درسمزدا Biz siz azizlər bilən Mədinəlik ilk müsulmanlar haqqıda, yəni ularının qanday qılıb müsulman bolganları, hamda kelgusi yili birinci aqaba bay'ati bolib ötkəni haqqıda suhbatlaşıb ötkən edik. Endi navbat İsra və Miraj hadisəsi gəkildi. İnşallah bugün bu mavzunu yaratış üçün biz Bütün dünyada, xüsusən bizi yurtimizda ham ma'lum va mashhur bo'lgan Sirat kitobi Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin kitobidan foydalanamiz. Bu kitobni mashhur olim Muhammad Xuzari rahmatullohi alayh yozganlar. Xo'p. Bu mavzuni yoritish uslubimiz ana shu kitobni o'qib tarjima qilib, o'sha ba'zi joylarini izohlab, qo'shimcha ma'lumotlar bilan boyitishga harakat qilamiz. Al-Isra wal Mi'raj. Wa qabla al-Hijra akramahu Alloh bil Isra wal Mi'raj. Hijratdan oldin Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Isra va Mi'raj hodisasi bilan safari bilan mo'jizasi bilan ikrom qildi, ehtirom qildi. Ana shu ne'matni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga nasib etdi. Ammal Isra fa huwa tawajjuhuhu laylan ila baytil maqdis bi ilya'a va ruju'uhu min laylatihi. Isra nima? Isra Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning Bir kechada, kechaning bir qismida Makkadagi Baytul Haromdan, Masjidul Haromdan Quddusdagi Masjidul Aqsoga, ya'ni Baytul Maqdisga borishlari. Xo'p, buni sayr qildirilishlari Alloh tomonidan sayr qildirilishlari desak yanada ham to'g'riroq bo'ladi. Va o'sha kechaning o'zida yana qaytib kelishlari demakdir. Demak, Isro bu tungi sayr. Tunning kechaning bir bo'lagidagi, bir qismidagi sayr. Bu sayr payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlarining sayrlari emas, balki Ya'ni payg'ambarimiz o'zlari sayr qilmaganlar, balki Alloh taolo u zotni sayr qildirgan. Bu mo'jiza. Wa ammal mi'raj fa huwa su'uduhu ila al-alamil ulvi. Endi mi'raj esa bu payg'ambarimizning oliy olamga ko'tarilishlari demakdir. وقد قال جمهور أهل السنة إن ذلك كان بجسمه الشريف أهل السنة وجماعة علمالارنين جمهور أيتدلر كي بو إسراء وميراج حادثة پيغمبرمز صلى الله عليه وسلم نين مبارك جسم لار بلان بولغان يعني پيغمبرمز ايغاق حالار دا جسم لار بلان sayr qilganlar, sayr qildirilganlar. Faqat ruhlari bilan emas, yoki tushlarida emas. Bu gapni ahli sunna val jamoa ulamolarining jumhuri aytadilar, deydilar. Wal Isro mazkurun fil Qur'onil Karim. Ma'lumki Isro voqiyasi Qur'oni Karimda zikr qilingandir. قال تعالى في أول سورة الإسراء منا الله تعالى بو إسراء واقعيسيغا باغشلانغان ألاحدة سورة دمك إسراء
surası deb nomlangan sura. Bu surada faqat Isro voqiyasi tafsiloti bilan bayon qilinmaydi, balki birinchi oyati Isro voqiyasi haqida bo'lgani uchun bu sura Isro surasi deb nomlangan. Ana shu suraning demak birinchi oyatida Alloh taolo aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil harom ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir." Alloh subhanahu va taolo, ya'ni Alloh taolo barcha aybu nuqsonlardan pokdir. Bu barcha aybu nuqsonlardan pok bo'lgan Alloh o'z bandasini, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni laylan kechasi, kechaning bir qismida, bir bo'lagida Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga asro sayr qildirdi. Demak, sayr qildirgan zot Alloh taolo. E'tibor bering, Alloh taolo bu oyatda asro bi abdihi, Alloh o'z bandasi Muhammad sallallohu alayhi va sallamni sayr qildirdi deyapti. Muhammad o'zi sayr qildi demayapti. Bu Masjidul Aqso, uning atrofini biz barakotli qilib qo'yganmiz. Linuriyahu min ayatina, bu Isro mo'jizasini biz nima uchun Muhammad payg'ambarga berdik? Nima uchun uni sayr qildirdik? Deyilsa, Alloh taolo buning hikmatini bayon qiladiki, biz unga, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallamga o'zimizning mo'jizalarimizdan ko'rsatishimiz uchun deydi. Albatta, Allohning o'zi hamma narsalarni eshitguvchi va barcha narsalarni ko'rguvchidir deydi. Demak, Isro voqiyasi ana shu Qur'oni Karimda, mana shu Isro surasining birinchi oyatida zikr qilingan ekan. Demak, buning dalolati qat'iydir. وأما المعراج فقد ورد في صحيح السنة. معراج إسا صحيح سنة صحيح حديث لرد رواية قلنجان وارد بليان. وأصح أحاديثه ما رواه الشيخان ونقله القاضي عياض في شفائه. أنا شو حديث لرنين إشدق إن صحيح إن مشهور bo'lgan rivoyat bu shayxon, ikki shayx, Imom Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilgan hadis bo'lib, buni mashhur olim o'z zamonasining allomasi bo'lgan qozi Iyoz o'zlarining mashhur Shifo nomli kitoblarida naql qilganlar. An Anas ibn Malik radhiyallohu anhu qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. Mashhur sahoba Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana bunday dedilar deb. Utitu bil buroq. Meni oldimga buroq nomli bir ulov olib kelindi. Wa huwa dabbatun fawqa al-himari wa duna al-baghl. Bu buroq nomli ulov eshakdan katta va xachirdan kichik, xachirdan pastroq bo'lgan bir ulov bo'lib, yad'u hafirahu 'inda muntaha tarfi. Bu ulov mo'jizaviy ulov bo'lgani uchun o'zining tuyog'ini, oyog'ini, qadamini, nigohi, ko'zi yetadigan joyga qo'yadi. Ya'ni bitta qadami o'zining nigohi qayerga yetsa, demak ana o'sha yerga qo'yadi. Ana shunday mo'jizaviy hayvon ulov mana oldimga olib kelindi. Deydilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam. Farakibtuhu, va men bu ulovga mindim.
Hatta ataytu baytul maqdis. Va shu ketishda to'g'ri baytul maqdisga yetib bordim. Fa rabattuhu bil halqati allati tarbitu biha al anbiya. Va mandan oldingi payg'ambarlar ham bu ulovni minishgan, ya'ni bu ulov ularga ham ba'zi, ya'ni payg'ambarlarga xizmat qilishgan, o'sha payg'ambarlar buni minganlarida o'sha Masjidul Aqsoning eshigi, darvozasining halqasiga bog'lab qo'yishardi. Men ham ana o'sha halqaga bog'ladim. Summa daxaltul masjida. Keyin masjidga kirdim, Masjidul Aqsoga. Fasallaytu fihi rak'atayni. Va u yerda 2 rakat namoz o'qidim. Summa kharajtu, keyin masjiddan tashqariga chiqdim. Fa atani Jibrilu bi ina'in min khamr va ina'in min laban. Shunda Jabroil alayhi salom meni oldimga bir idishda xamr, mas qiluvchi ichimlik, yana bir idishda esa sut olib keldi. Faxtartul laban. Shunda men sutni tanladim. Faqala Jibril ixtartal fitrata. Shunda Jabroil alayhi salom menga siz fitratni tanladingiz. Sog'lom tabiatni tanladingiz dedi. Summa urija bina ila sama. Keyin biz osmonga ko'tarildik. Fastaftaha Jibril. Shunda Jabroil alayhi salom darvozabonlardan, ya'ni eshik posbonlaridan eshikni ochishni so'radi. Eshikni ochinglar dedi. Faqila man ant, sen kimsan deyishdi. Qala Jibril, men Jabroilman dedi. Qila va man ma'ak, sen bilan birga kim keldi? Qala Muhammad, Muhammad dedi. Qila va qad bu'isa ilay, unga yuborildimi? Qala qad bu'isa ilay, ha, unga yuborildi dedi. Fa futiha lana, shunda bizga eshik, darvoza ochildi. Fa iza bi adam, shundoq kirsam Odam alayhi salom o'tirgan ekanlar. Farahhaba bi, man salom berdim va salomimga alik olib, meni xush kelibsan bolam, marhabo deb kutib oldi. Va da'ali bi xayr, va mening haqqimga duoi xayr qildilar, dedilar payg'ambarimiz. Summa urija bina ila samai thaniya. Keyin ikkinchi osmonga ko'tarildik. Fastaftaha Jibril, yana Jabroil alayhi salom avvalgidek eshikni ochishni so'radilar va haliga yana suhbat bo'lib o'tdi. Fa futiha lana, bizga eshik ochildi. Fa iza ana bi ibnil khala Yahya va Isa ibn Maryam. Farahhaba bi va da'awa li bi khair. Shundoq kirsam ikkita xolavatcha payg'ambarlar o'tirishgan ekan. Yahyo alayhi salom bilan Iso ibn Maryam alayhi salomlar. Ularga ham salom berdim. Ular salomimga alik olishdi va xush kelibsan deb kutib olishdi va haqqimga duoi xayrlar qilishdi. Summa urija bina ila samai thalitha. Keyin 3-chi osmonga ko'tarildik. Fa futiha lana, bizga eshik ochildi. Fa iza ana bi Yusuf. Shunda kirsam Yusuf alayhi salam o'tiribdilar. Va iza huwa qad u'tiya shatral husn. Qarasam u kishiga, Yusuf alayhi salamga husn, go'zallikning qoq yarimi berilgan ekan. Juda ham chiroyli inson ekanlar. Farahhaba va da'a li bi khair. Xuddi shunda salom alik bo'lib o'tdi va meni haqqimga duoi xayr qildilar. Summa urija bina ila samai'ir rabi'a. Keyin 4-chi osmonga ko'tarildik. Fa iza ana bi Idris farahhaba bi va da'a li bi khair. Shunda kirsam Idris alayhi salom o'tiribdilar. Yana o'rtamizda o'sha salom aliklar bo'lib o'tdi va haqqimga duoi xayr qildilar.
Qala ta'ala fi surati Maryam astaizu billah wa rafa'nahu makanan aliyya. Mana Alloh taolo Maryam surasida aytganki, 57-oyatida biz uni, ya'ni Idris alayhissalomni oliy makonga ko'tardik deb. Summa urija bina ila samail khamisa. Keyin 5-osmonga ko'tarildik. Fa iza ana bi Harun farahaba bi va da'a li bi khair. Shunda kirsam Harun alayhissalom o'tiribdilar. Yana avvalgidek boshqalar bilan bo'lgani kabi salom alik bo'lib o'tdi va meni haqqimga duoi xayr qildilar. Summa urija bina ila samai sadisa. Keyin 6-osmonga ko'tarildik. Fa iza ana bi Musa farahaba va da'a li bi khair. Shunda kirsam Musa alayhissalom o'tiribdilar. Va u kishi bilan ham salom alik bo'lib o'tdi va oxirida meni haqqimga duoi xayr qildilar. Summa urija bina ila samai sabi'a. Keyin 7-osmonga ko'tarildik. Fa iza ana bi Ibrohim. Shunda kirsam Ibrohim alayhissalom o'tiribdilar. Musnidan zahrahu ilal baytil ma'mur. 7-osmondagi al-baytul ma'mur, obod uy deb tarjima qilinadigan al-baytul ma'mur uyiga, binosiga suyanib, orqalari bilan suyanib o'tirgan ekanlar. Va iza huwa yadkhuluhu kulla yawm 70 alf malak la ya'uduna ilayhi. Qarasam bu bilsam bu Baytul Ma'murni tavof qilishlik uchun har kuni 70 ming farishta kirar ekan va ular boshqa qaytib kelmas ekanlar. Ularga boshqa navbat tegmas ekan farishtalarning ko'pligidan. Summa zuhiba bi ila Sidratil Muntaha. Keyin meni Sidratul Muntahani oldiga olib borishdi. Olib borildim. Demak, insonlarning ilmi yetadigan joy, ya'ni insonlarning ilmi tugaydigan chegara bo'lgan joyda va koinotning chegarasi bo'lgan joyda, demak, Sidratul Muntaha deb nomlangan mo'jizaviy daraxt. Va iza awraquha ka azanil fiyala. Qarasam o'sha mo'jizaviy daraxtning barglari xuddi filning quloqlariga o'xshar ekan. Va iza samaruha kal qilal. Mevalari esa katta ko'zalardek, xumlardek kattalikda ekan. Falamma ghashiyaha min amri robbi ma ghashiyaha taghayyarat. Bu daraxtni Robbimning amri o'rab olganida bu daraxt o'zgardi, tuslandi. Fama ahadun min xalqillah yastati' an yan'ataha min husniha. Allohning mahluqotlaridan birortasi, biror kishi bu daraxtning o'ta go'zalligidan, chiroyliligidan uni sifatlay olmaydi. Uni vasflay olmaydi. Fa awhallohu ilayya ma awha. Shunda Alloh taolo menga vahiy qilgan narsalarini vahiy qildi. Fa farada alayya va ala ummati 50 salatan fi kulli yawmin va layla. Va menga va mening ummatimga Alloh taolo bir kecha kunduzda 50 mahal namoz o'qishni farz qildi. Va nazaltu ila Musa. Keyin bu buyruqni olib men qaytib pastga tushdim. Ya'ni 6-osmonga Musa alayhissalomning oldlariga tushdim. Faqol ما فرض ربك على امتك. Robbingiz sizning ummatingizga
nimani farz qildi, nimani buyurdi deb so'radi. Qultu xamsina sola, bir kecha kunduzda 50 mahal namozni dedim. Qol irji' ila robbik fasalhu takhfif. Robbingizning huzuriga qayting va u zotdan yengillatishni so'rang dedi. Fa inna ummataka la yutiquna zalik. Chunki sizning ummatingiz bunga, ya'ni bir kecha kunduzda 50 mahal namoz o'qishga toqatlari yetmaydi dedi. Fa inni qad balawtu bani isroila qablak va xabartuhum. Men sizdan oldin Banu Isroilni imtihon qildim, sinadim bu borada. Ular bu sinovdan o'ta olmadilar dedi. Shu yerda izoh berib o'tamiz. Musa alayhissalomning ummatlari bir kecha kunduzda bor yo'g'i 2 mahal namoz o'qishgan ekan xolos. Musa alayhissalom mana ummatim bo'lgan Banu Isroil ana shu 2 mahal namozni ham o'z vaqtlarida o'qiy olishmagan. Ko'pchiligi tashlab qo'yishgan degan ma'noda bu gapni aytgan ekanlar. Qol faraja'tu ila robbi. Payg'ambarimiz aytadilarki, keyin men Robbimning huzuriga qaytdim. Va qultu lahu ya robb. Ey Robbim dedim. Xaffif an ummati. Mani ummatimdan yengillat dedim. Fa hatta anni khamsan. Shunda Alloh taolo mendan 5 mahal namozni kamaytirdi, olib tashladi. Faraja'tu ila Musa. Yana Musa alayhissalomning oldiga qaytdim. Faqultu hatta anni khamsan. Alloh taolo mendan 5 mahal namozni olib tashladi dedim. Qol inna ummataka la yutiquna zalik. Shunda Musa alayhissalom menga sizning ummatingiz bunga ham, ya'ni 45 mahal namozga ham bir kecha kunduzda toqatlari yetmaydi dedi. Farji' ila robbik fasalhu takhfif. Robbingizning huzuriga qayting va u zotdan yengillatishini so'rang dedi. Qol falam azal arji'u bayna robbi tabaraka va taala va bayna Musa hatta qala subhana. Men shu bilan Robbim taborak va taolo bilan Musa alayhissalomning oralarida borib qaytib kelaverdim. Oxirida Alloh subhanahu va taolo menga dedi: "Ya Muhammad, ey Muhammad, innahunna khamsu salavat kulla yawmin va layla." Ana shu namoz bir kecha kunduzda 5 mahal namozdir. Ya'ni 5 mahal qoldi. Likulli salatin ashrun. Har namoz uchun 10 barobar savob bo'ladi. 10 barobar savob beriladi. Fatilka khamsuna salatan. Ana shu 50 mahal namozdir. Ya'ni agar siz va ummatingiz mana shu 5 mahal namozni o'z vaqtida kanda qilmay, butun qonun qoidalari bilan, arkonlari bilan, ahkomlari bilan mukammal, komil suratda ixlos va e'tiqod bilan, muhabbat bilan, shavq va zavq bilan o'qib boradigan bo'lsalar, bir kecha kunduzda 5 mahal namozni, ularga 50 mahal namozning savobini beraman degan ma'noda ekan. Qol fanazaltu hatta intahaytu ila Musa fa akhbartu. Payg'ambarimiz aytadilarki, shu bilan men pastga tushdim va Musa alayhissalomning huzuriga yetdim va u kishiga bo'lgan gaplarning xabarini berdim. Faqol irji' ila robbik fasalhu takhfif. Shunda Musa alayhissalom menga yana o'sha takliflarini aytdilar.
Rabbingizning huzuriga qayting va u zotdan yengillatishni so'rang. Ya'ni 5 mahal namozni yana yengillatsin degan taklifni berdilar. Fa qultu qad raja'tu ila robbi. Men Robbimning huzuriga ko'p qaytib bordim. Ko'p borib keldim. Hatta istahyaytu minhu. Endi yana qaytib borib iltimos qilishdan hayo qilaman. Uyalaman dedim deydilar. Summa raja'a alayhi salatu vassalam min laylatihi. Shu bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha kechaning o'zida demak Me'rojdan qaytib uylariga keldilar. Falamma asbaha g'ada ila nadi Qurayshin. Ertalab tong otganda u zot ertalab Quraysh yig'ilib o'tiradigan joyga, Masjidul Haromga keldilar. Faja'a ilayhi Abu Jahl ibn Hisham. Payg'ambarimiz o'tirganlarida u zotning huzurlariga Abu Jahl ibn Hisham keldi. Fahaddathahu Rasulullah sallallohu alayhi va sallam bima jara lahu. Shunda payg'ambarimiz unga ana shu bo'lib o'tgan voqeani, ya'ni Isro va Me'roj hodisasini gapirib berdilar. Hikoya qilib berdilar. Ya'ni bu kecha men kechani bir bo'lagida xo'p Quddusga bordim va Quddusdan Allohning huzuriga ya'ni ko'tarilib shu bilan yana shu kechani o'zida qaytib keldim degan ma'noda bu voqeani sal uchini chiqaruvdilar. Shunda Abu Jahl halummu, ya'ni qani hamma bu yerga kelinglar deb butun atrofdagi odamlarni oldiga chaqirdi. Fa aqbala alayhi kuffaru Quraysh. Shunda uni oldiga butun Quraysh kofirlari, mushriklari kelishdi, to'planishdi. Fa akhbarahum ar-rasul al-khabar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ularga bu xabarni, voqeani, hodisani batafsil aytib berdilar. Fasaru bayna musaffiqin va wadi'in yadahu ala ra'sihi ta'ajjuban va inkaran. Shunda buni eshitgan mushriklar ajablangan hollarida, hayratlangan hollarida va inkor qilgan, rad etgan hollarida, qabul qilmagan hollarida ba'zilari qarsakchalarda qo'lini qo'liga urib, ba'zilari esa qo'lini boshiga qo'yib boshini chayqab qo'yardi. Ya'ni bu voqea ana hazm qila olmas edi. Buning mo'jizaligini hazm qila olmas edi. Wa sa'a rijalun ila Abi Bakr. Shunda bir guruh kishilar, mushriklar to'g'ri Abu Bakr radhiyallohu anhu ning uyiga borishdi, chopqillashib. Faqol va bo'lgan voqeani aytib berishdi. Sani og'ayning mana shunaqa deyapti. Bu kecha shu Quddusga borib kelganmiz. Bu Quddus Makkadan karvon yurishida bir oylik yo'l bo'lsa, borib kelishga 2 oy vaqt ketsa, bu og'ayning do'sting bir kechada borib keldim deyapti. Sen nima deysan bunga? Qanday fikr bildirasan deyishganda, in kana qala zalik laqad sadaqa dedilar. Agar do'stim, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ana shu gapni aytgan bo'lsalar, rost aytibdilar dedilar. Qalu atusaddiquhu ala zalik. Sen Muhammadni mana shu gaplarni tasdiqlaysanmi? Shu gaplariga ishonasanmi? Deb so'rashdi. Qal inni la usaddiquhu ala ab'ada min zalik. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bundan uzoqroq bo'lgan boshqa gaplariga ham ishonaman, u gaplarini tasdiqlayman dedilar. Ya'ni bu ko'sh narsa emas. U zotga ertayu kech vahiy kelayotganiga va butun ilohiy xabarlariga
hammasiga ishonaman. Bu nima bo'pti bir kechada, kechani bir qismida Quddusga borib kelishlari? Bu kechayu kunduz u zotga Allohdan vahiy kelayotganini oldida bu hech narsa emas. Allohdan kechayu kunduz u zotga vahiy kelayotganiga ishonar ekanman, nega bunga ishonmayman degan ma'noda javob berdilar. Fasummiya min zalikal yawm siddiqan. Va ana shu kundan boshlab Abu Bakr radhiyallohu anhu Siddiq deb nomlandilar. Siddiq degan sifat, laqab u zotga berildi. Siddiq bu doimo tasdiqlovchi degan ma'noni bildiradi. Summa qoma al-kuffar yamtahinuna Rasululloh. Keyin haligi kofir mushriklar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni imtihon qila boshladilar. Fasaluhu na'ta baytil maqdis. Va u zotdan Baytul Maqdisni sifatlab, vasflab berishlarini so'rashdi. Va fihim rijalun ra'awhu. Ularning ichida Baytul Maqdisga borgan Masjidul Aqsoni ko'rganlar bor edi. Amma Rasululloh falam yakun ra'ahu qabla zalik. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bundan oldin Quddusga, Masjidul Aqsoga bormagan edilar va Masjidul Aqsoni ko'rmagan edilar. Fajallahullohu lahu. Shunda Alloh taolo u zotga yana bir mo'jiza qilib, o'sha Baytul Maqdisni, Masjidul Aqsoni shundoq ko'zlariga ko'rsatib, namoyon qilib turdi. Payg'ambarimizning oldlarida Baytul Maqdis, Masjidul Aqso namoyon bo'lib gavdalanib turdi. Fasara yasifuhu lahum baban baban va mawdi'an mawdi'an. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Masjidul Aqsoni ularga eshikma eshik, joyma joy sifatlay boshladilar. Faqalu amma an-na'tu faqad asaba. Shunda ular oxirida Masjidul Aqsoning hamma sifatlari to'g'ri chiqdi. Hammasini to'g'ri aytding. Fa akhbirna an 'ayrina. Endi bizga karvonimiz haqida xabar ber, deyishdi. Wa kanat lahum 'ayrun qadimatun min ash-sham. Ularning Shomdan, ya'ni Shom o'lkasidan kelayotgan bir karvoni bor edi. Ana o'sha karvon haqida so'rashdi. Karvon qayerda kelyapti, qay ahvolda degan ma'noda. Fa akhbarahum bi adadi jimaliha va ahvaliha. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ularga o'sha karvondagi tuyalarning adadini ham, karvonning butun ahvolini ham birma-bir xabarini berdilar. Falon joyda kelyapti deb butun tafsilotlarni ham aytdilar. Va qol taqdamu yawma kaza ma'a tulu'i shams. Bu karvon falon kuni quyosh chiqar mahalda Makkaga yetib keladi. Yaqdumuha jamalun awraq. Karvonning boshida kulrang tuya bo'ladi. Ya'ni birinchi bo'lib kulrang tuya kirib keladi dedilar. Fa kharaju yashtadduna zalikal yawm nahwa saniyya. Shunda u mushriklar o'sha kuni ertalab quyosh chiqishidan oldin o'sha Makkaning shimol tomoni, tepa tomoni, Shomdan keladigan joyga, ya'ni bir tepalikka borib turdilar. Faqala qailun minhum hazihi wallahi ash-shams qad ashraqat. Ulardan biri aytdiki, Xudo haqqi, mana quyosh ham chiqdi. Faqala axar va hazihi wallahi al-ayr qad aqbalat. Va shunda ikkinchisi gapni davom etib aytdiki, Xudo haqqi, mana karvon ham keldi. Yaqdumuha jamalun awraq kama qala Muhammad. Va Muhammad aytganidek, birinchi bo'lib
kulrang tuya kirib kelyapti dedi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytgan hamma gaplar o'z tasdig'ini topdi. Lekin falam yaziduhum zalika illa kibran va inadan. Lekin bu mo'jiza ularda faqat kibr bilan qaysarlikni, o'jarlikni ziyoda qildi xolos. Ular iymon keltirishi o'rniga aksincha kibrlari kuchayib ketdi. Yana o'jarliklari, qaysarliklari kuchayib ketdi. Hasadlar ortib ketdi. Battar payg'ambarimizni ko'ra olmay qoldilar. Hatta qalu haza sihrun mubin. Va oxirida har safar mot bo'lganlarida aytadigan gaplarini aytishdi. Bu odatdagidek ochiq-oydin sehrda, joduda degan gapni aytib o'zlarini oqlagandek bo'lishdi. Va fi sabihati laylatil isro jaa jibril va allama rasululloh kayfiyatas solati va avqotaha. Isro kechasining ertasiga ertalab, demak hozirga o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ertalabki namozni o'qib, demak bomdod namozini o'qib, chunki 5 mahal namoz bo'lgan edi, keyin borib haligi Abu Jahlga, mushriklarga hali gaplarni aytib, o'sha zikr qilingan voqealar bo'lib o'tishidan oldin, ya'ni quyosh chiqishidan oldin bomdod mahalida Jabroil alayhi salom payg'ambarimizning huzuriga kelgan bo'ladi va payg'ambarimizga demak o'sha bomdod namozini qanday o'qilishini va uning kirish va vaqtlarini ta'lim bergan bo'ladi. Fa yusolli rak'atayn idza zahara al-fajr. Shu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 5 mahal namozni o'qidilar. Ya'ni Jabroil alayhi salom o'sha Isro voqiyasi bo'lib o'tgan voqi kechaning ertasiga 5 mahal namozni kirish mahali, har bir namozni kirish mahalida Jabroil alayhi salom kelib payg'ambarimizga har bir namozni farzlarini, demak o'sha farz namozlarini o'rgatib, o'zlari imom bo'lib ketgan bo'ladi va uni ertasiga o'sha 5 mahal namozni chiqar mahali, chiqishiga ozgina qolgan paytda kelib, yana o'zlari Jabroil alayhissalom imom bo'lib payg'ambarimizga namozni o'qib o'rgatib ketadi. Shu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam demak tong otgan paytda 2 mahal namoz o'qiy boshladilar va 4 rak'at iza zalati shams, quyosh tikkaga kelib mag'rib tomonga, botish tomonga oqqan paytda 4 rakat namoz o'qiy boshladilar. Va mislaha iza du'ifa zillu shay, va har bir narsaning soyasi 2 barobar bo'lganda, demak yana xuddi shuningdek 4 rakat asr namozini o'qirdilar. Va salasan iza g'arabat, va quyosh botgan vaqtda 3 rakat shom namozini o'qirdilar. Va arba'an iza g'oba shafaqul ahmar, va quyosh botgan tomondagi demak paydo bo'ladigan qizil shafaq yo'qolganda 4 rakaat xufton namozini o'qir edilar. Va kana alayhi salatu vassalam qabla mashru'iyati salah yusolli rak'atayn sabahan va mislahuma masaan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam mana shu 5 mahal namoz farz bo'lishidan oldin bir kunda, bir kecha kunduzda 2 mahal namoz o'qir edilar. Biri ertalab tong vaqti da 2 rakat namoz o'qirdilar va yana 2 rakat namozni kechki payt quyosh botishidan oldin o'qir edilar. Kama kana yaf'alu Ibrohim alayhi salam. Muallif Muhammad Xudoriy rahmatullohi alayh aytadilarki,
İbrahim alayhissalom ana shunday qilar edilar. İbrahim alayhissalomning shariatlarida ana shunday edi. Payg'ambarimiz ham o'sha boshida 5 mahal namoz farz bo'lgunga qadar İbrahim alayhissalomning shariatlaridagiga muvofiq demak bir kunda, bir kecha kunduzda 2 mahal namoz o'qir edilar deb bu Isro va Mirojga bag'ishlangan bu hodisaga bag'ishlangan demak bo'limni tugatadilar. Yana boshqa rivoyatlarda, boshqa kitoblarda kelgan ma'lumotlarga qaraganda o'sha yuqorida ham aytib o'tdik, Musa alayhissalomning shariatlarida ham demak 2 mahal namoz o'qilgan deb. Umuman payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan oldin o'tgan payg'ambarlarning shariatlarida bir kecha kunduzda 2 mahal namoz o'qilgani o'sha rivoyatlarda keladi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shariatlari shariati Muhammadiyya avvalgi payg'ambarlarning shariatlaridan bu namoz bobida ham, namoz borasida ham afzal ekani, ustun ekani va Muhammad sollallohu alayhi va sallamning ummatlari sizu biz avvalgi payg'ambarlarning ummatlaridan bu borada ham namoz ibodat bobida ham ustun va afzal ekanimiz ma'lum bo'ladi va bunday imtiyozga, imkoniyatga, sharafga, lutfga, inoyatga, buyuk ne'matga bizni erishtirgani uchun Rabbimiz Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamdu sanolar, maqtov olqishlar aytamiz. Azizlar, Isro va Miroj hodisasiga bag'ishlangan suhbatimizni shu yerda demak tugatamiz va inshaalloh kelgusi darsimizda ana shu Isro va Miroj hodisasiga bag'ishlangan turli xil demak masalalar bor, aqidaviy masalalar va boshqa qator masalalar bor. Inshaalloh ana o'sha masalalarni kelgusi darsimizda siz azizlarga havola qilamiz. Shu mavzuda inshaalloh suhbatlashamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat.